Ketgan bahor singari yoshlik bizni tashlab ketadi. Va ishoninglar, shu narsa tayyorlaymiz hozir. Yoshingni eslatadigan videoni oxirigacha ko'rsanglar, bilib olasizlar. Qiynab o'tadi, qaytib ketgan bahor singari yoshlik. Xullas, maktabda bunaqa narsa yemagan odam bo'lmasa kerak. Kim yeydi mana shuni hozir? Kim yeydi? Abraham? Man yeyman. Alisher? Man Kim yeydi? yeyman. Ayta qo'yinglar, kim yeydi? Man Kim yeydi? Ulan man Kim yeydi? yeyman, man yeyman. Kimdir gapiryapti, kim yeydi? Man yeyman, ulan. Kim yeydi? Man Qo'yinglar tezroq. Ha, Murod qo'ymadi, qo'ymadi mana. Kim yeydi o'zi? O'zi bo'ladi, salafan ichiga ketchuplar o'tib ketadi. Zo'r. Zo'r. Kollej pati esimga tushib ketdi. Lekin sosiska bo'lardi, jigar o'shani. Va eng qizig'i sosiskali yoqib qo'yganmiz, Murod. Man yeyish shuni. Yo. Man yeyish. Kim yeydi sossiskali? Sossiskali kim yeydi? Отравление bosh homiysi Nasriddinov G'ulom. Bu sosiskaligi. Bu ham trendda bo'lgan. Kelinglar. Zo'r, ha? O'rtoq eslayapsanmi? Murod kollej paytiga qaytib qoldi. Hozir sossiska soldingmi ichiga o'shanda? Mana sizlar ham aytinglar, menimcha nonni orasiga faqat markavcha bilan Kolbasa. Kechuzi bo'lardi. Men sossiska bo'lmasdi, ya'ni bilmadim men. Siz vash o'ta qiynalgan payti bo'lgan ekansiz. Lekin men tarafda non bo'lmasdi. Sizni non qayerdan olasiz? Videoni ko'rdingmi, G'ulom? Onasi ertalab maktabga ketishga narsa tayyorlab beryapti. Uzumli, go'shtni boshqacha qovuryapti-da. Uzumli solib beryapti bitta tomoniga, bitta tomoniga shirinliklar. Mana bu deydi, shakarsiz qilingani deb. Biza paytda hech bir unaqa narsa bo'lmagan. O'rindigan ham bo'lardi. Bo'g'on ikkitasini o'rtasiga sariyos suradi, tog'iga yopiladi. Men sotuvchi olgan narsa. Bitta ma'muningizdan berib yuboring. Nima? Pul yo'q odam. Bo'pti, tez-tez dars chiqamiz deyapti. Ha, ikkita ko'rsatdi bo'ladi. Boss, keyingi safar kattaroq, zo'rroq lavashmi, nimadir Yo'q, bu profilda jaydaski narsalar, kechiringlar. Sog' bo'lasizlar. Yoshlik bizni tashlab ketadi.